Merhaba Mitamız. Uzbekistan Respublikası İçki İşler Vazirliği Akademiyası'nın profesör o'qituvchilari, jinoyat ishlari bo'yicha sudyalar, Andijon viloyat İçki İşler Boshqarmasi tezkor qidiruv departamentining kiber xavfsizlik bo'yicha mutaxassislari ishtirokida o'quv mashg'ulotlari olib borildi. Maqsad hududlarda har qanday ko'rinishdagi jinoyatchilikni oldini olish, ularga qarshi kurashishdan iborat. Mavzuni muxbirimiz Gulzira Rustamova davom ettiradi. Huquqiy bilimlarni chuqurlashtirish, axborot texnologiyalari bilan bog'liq jinoyatlarni ko'rib chiqish, bu borada amaliy ko'nikmani shakllantirish, huquq buzarliklarining barvaqt oldini olish bo'yicha yangi metodikalardan foydalanish, fuqarolar bilan to'g'ri muloqot o'rnatish. Bu profilaktika inspektorlarining 4 yo'nalish bo'yicha o'rgan o'quv mashg'uloti. Ularning bilim va ko'nikmalari bir nechta mutaxassislar tomonidan oshirilmoqda. Huquq buzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikni oldini olishda albatta ichki ishlar organlari xodimlari da aytaylik normativ huquqiy hujjatlardagi ma'lum bir o'zgarishlar yoki aytaylik mana shu davr talabiga xos ravishda faoliyat olib borishida ma'lum bir oqsoqliklar bor. O'sha oqsoqliklarni oldini olish maqsadida demak bu o'quv sayyor akademiya dasturi ishlab chiqildi. Demak maqsadimiz mana shu profilaktika inspektorlarini huquqbuzarlarni barvaqt oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurashish faoliyatini yanada jadallashtirishdan iborat. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasining professor o'qituvchilari, jinoyat ishlari bo'yicha sudyalar, Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv departamentining kiber xavfsizlik bo'yicha mutaxassislari tomonidan o'quv mashg'ulotlari olib borildi. Ushbu o'quv mashg'ulotiga IT texnologiyalari sohasi mutaxassislari ham jalb qilingan. Sababi bilamiz, bugungi zamonaviy texnika rivojlangan bir davrda IT texnologiyalari vositasida sodir qilinayotgan huquqbuzarliklar ham uchrab turadi va ularga qarshi kurashda profilaktika inspektorlarimizning huquqiy bilimlarini oshirish, ularni qiynayotgan muammolarga yechimlar topib berish va joyida bu muammolarni hal qilish bo'yicha mana shu mutaxassislarimiz ham tegishli o'zlarining taklif va tavsiyalarini bermoqda. Andijon viloyatining barcha shahar va tuman ichki ishlar bo'limlarida xizmat olib borayotgan profilaktika inspektorlari, xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlari ishtirok etdi. Bunday o'quv mashg'ulot ular uchun huquqiy bilim va ko'nikmalarni oshirish, muammoli vaziyatlarni to'g'ri baholash va bartaraf etishda muhim omil bo'lsa ajab emas. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.